Bu video tashlashdida hmm. hmm. manga ikkita g'unaji man olganim yo'q edida iltimos qilishgundi uzoqroqdan kelib qolgandim bormagdim ovozsiz kelganda man qachon o'zim olsam hmm. e hmm. birodarlar ovoz bilan gapirib olaman assalomu alaykum chimyon uz kanalining aziz obunachilari uzoq yaqindan bizni kuzatib borgan birodarlar barchalaringga kun xayrli bo'lsin hafta kuniga shanba 17. yettinchi 22. yigirma ikkinchi yil farg'ona viloyati farg'ona tumani avval qishlog'i avval qishlog'i kuybeshiv mahallasidamiz birodarlar ikki yuz foiz dehqon de ukamizda ikkita chorva bor ekan bittasi novoz bittasi bo'g'oz qora ola g'o'naji birinchisiga birinchisiga mana Mana shu yerda 1 gektar olmazorlari bor ekan yarimi olchazor olcha dedizmi sliva sliva yarimi olma mana shu yerlarda de... o'nib o'sgan buqa mana ha. juda chiroyli nomos ekan akamiz 200% yuz faqat bir narsani aytaman birodarlar jupiga sotaman deyapti Menga pul bo'shash kerak bittasini sotib, bittasi qolib ketsa hada bo'qoladi. jupiga oladiganlar bo'lsa kelishsin yo'lda qilib beraman deyishyapti yomon narx aytishmadi narxini na so'radim oldindan yomon narx aytgani yo'q novvosib bo'yinatsam 1 metr 10 santimetr shunaqa o'n besh santimetr yetti oylik ko'chat ekan 7 oylik hozir nima deydi hali bir yashar bo'lgani yo'q bir yashar bo'lganda bu, bu katta bo'lib ketadiy aytamana bir yashar bo'lganda yana ham katta bo'lib da. orqalari keng yelkalari keng shoxlari haligi nimabas ko'rib turganlaringdek kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmaymanu yuvoshligi joyida bu akamiz aytyaptiki boqadigan odam kelsa boqadigan odamga berganim yaxshi deydi endi kim kelsa ham aka доstаvka qilib berolmaysiz yo q moshina bor gaplashib beraman moshinani gaplashib berishingiz mumkin mahalladan ha moshinani o'zilaring gaplashar ekansizlar <laughs> moshina bor topib beraman novosni g'unajinni etini ko'rsangiz dahshat mana qarang hozir 'unajinni ham ko'rsataman moshina gaplashib beraman moshinani o'zi kelishib olib ketaveradinavosni bo'yini aytyapmana navos chiroyli navos ekan baquvvat navos ekan yana nima dey yana juppaga narxia b qilibyuboramiz ko'rsatib turib oxirida nari yeb ichishlari joyida agar yeb ichish joyida bo'lmasa bunaqa semiz bo'lmaydi bitta aybi bor xolos gapirmaydi xolos nima deyapsiz deb ani mol bo'lgandan keyin gapirmaydida oma ko'sa tegmasin yaxshinoq bolsa ekan kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmaman bir metru yigirma santimetr chiqmaydida bo'yih o'n besh yigirma o'rtasia yo q yigirma demang baland bo'lib ketadi unda bir metru o'n santimetr o'n besh santimetr shuni yon qaytib qaytib navvos syomka qilgim kelyapti. o'zim ham tomosha qilgim kelyapti birodarlar navvos boqishni bir narsasini aytaman odamda haligi jonivor boru jonivorlar odamni charchog'ini stressini yozadida misol besh yarim mingdan kimdir hozir kunjara olgani og'rinadida besh yarim ming qimmatda kunjara bu navvosni olib yedirib sekin boqsangiz o'zgarsa bir qashsiz. bir insonga qandaydir hordiq beradida o'zim ham qiziqaman navvoslargaku afsuski o'zimni navvoslarim qolmadi sotib yubordik navvosga qiziqaman shunaqa te turib bersa qashiganingizda cho'miltirganizda endi bir o'zim orzularimni ham gapirib o'tib ketyapman kimlargadir bo'g'ilmaysizlar lak bosib qo'yasizlar to'g'ri gapirayotgan bo'lsam ishqivozlari baribir boshqacha bo'ladida kasallikda kunjarani qimmatiga qaramaydi bir xilg odamlar mana shu navvos turganiga ishqivoz bo'lgan odamlar borku bir xaltaqa bo'lib qoladida bitta kunjarakni puli ko'zga ko'rinmaydida olib olib kelib yediraveradi qaraveradi qashiveradi hmm. shavandas mana shunaqa bo'ladi buni yani. olgan <laughs> oda xudo xohlasa baraka topasiz olgan odam jupiga <laughs> narx aytamiz birodarlar jupiga olgan odam ham baraka topadi sababiki g'unajini ko'ringlar g'onajin ham boshqacha ekan g'unajin ham yani. guna zo'r ekan alvido <laughs> <laughs> navos Na navosi ayajonisi navosi avasi novvos uchinchi a Qonida to'rtinchi bolasi bu sotilmaydi bu sigir yaxshi sigir ekan birodarlar qaranglarda orqa oldi bir xil orqalari tikka bolani yaxshi b berar ekan bo'ylari 120 chiqadi mana shu 25, besh yigima uh yon ylida sigir sotilmaydi birodarlar 7 oylik bog'asiz dedizmi 5 oylik 5 oylik b suti bor a, 4 litr 5 litr suti bor kan mana bu ikkinchi bolasi bo'ylari 1 metr 30 sm chiqadi enasidan ham baland ekan 35 belandı, 30 o'ttizdan besh santimetr balan turdini 30 a teramiz endi olgan odam xursand bo'lib qoladida 5 sm baland chiqsa Kamirlar bilan mana dehqonligini bildilaringa ichida zanjir bormi ichida zanjiri bor ekan man ana ko'rdilargmi buham bitta ixtiro Zanjirda o'rab turib kamirda ichidan o'tqazib turib shoqiga og'ir botmasinga shunaqa qilib qo'yibdi. xo'p oaini bo'yinni yetdim. yetti oylik bog'oz ekan birinchisiga bir <laughs> ushlab ko'rsatib bera olasizmi ha bemalol yuvvoshligi joyida qarang ola. toshkent poroda deylikmi рossiйский paрода deylikmiчен Chorni пестры украинский chorni пестрый jupiga vaho aytamiz deyishyaptida endi jupiga vaho aytamiz mana qarang sariq nimalari ham qani bismillahi rohmanir rohim shovvalari yaxshi xudo xohlasa novoz tug'ib bersa bu yuvvoshligi joyida ekan yalama mana shunaday yuvosh jonivorlarni ko'rsangiz havas qilasiz hurmatli dehqon akalarga tavsiya dehqonlarga ham umumiy xaridorlarga buni olgan odam sotgisi kelmaydi ikkalasini ham olgan odam sababi maqtayotganimni sababi o'zim ham hishqvas bo'lib qoldimda o'shaning uchun yuvoshligini ko'rib xotirjamligini ko'rib bu akamiz ham dehqon ekan manga qarang chimyoozi maqtayapti deb baland narx aytmaysiza yo'yo'q bratasi kelsa qattiqlik qilmaysiz a bozorni bilasiz oz moz bo'lsa ham har shanba chiqib turasiz avvalga jupiga baho aytlarka jupiga sotiladi jupiga kim olsa kelsin ekan <laughs> a bitta bitta sotilmaydi bu xudo xohlasa nima bo'lsa to'qqiz oylik bo'lganda bu oho bo'lib ketadi narxi shuni ham bir hisobga qo'yinglar nechch oylik dediz yetti oylik yetti oylik ikki oy qolibdida mashhaalloh ko'z tegmasi kelishini qarang qashiysanmi ayting narxizni shu oh, yigirma besh ikkalasigachaqilib tushib beraman yigirma besh million kami bor endi man bo'lib aytamanda narxlarni to'g'rimi hmm. navvozga o'n bir bunga o'n to'rt desa bo'laveradimi ana shunda yigirma besh bo'ladi oma juppicha sotiladi deyapmiz ikkovini narxini bunday o'shanda bo'lsachiqa nabozga o'n bir million bunga o'n to'rt million kami bor ekan birodarlar mani fikrim kimga qanaqa bilmayman narxni yaxshi aytishdi narxni yomon aytgani yo'q narxni yaxshi aytdi endi kami bor dastavkasi yo'q nomeringizni ayting nomer to'qson to'qqizlik to'qson to'qqizlik uch yuz oltmish uch 363 23 45 23 45 uch qirq besh yigirma uch qirq besh shavandalari bo'lsa iltimos qilaman jupgolinglar chimyon o'zidan ham xursand bo'lasizlar dehqondan ham xursand bo'lasizlar hali bu bu ko'zga ko'rinib qoladi salkinda uzog'i bir yarim oy qirq besh kunda o'n to'rt <laughs> million kami bor telegraminiz bor a ana tashlab berasizl nima qilganlarga mana shu olmazorda yurgan sigir va 'onajin aziz vatandoshlar hurmatli obunachilar videomizda xato videomizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman mana shu toza sigir so'raganlarga yor birodarlarimizga do'stlarimizga bitta navas bir jup bitta g'onajin bor <laughs> ekan yaxshi sigir bo'ladigan gigantidan arzonidan deb tavsiya qilibyuborsala xursand bo'lamiz qayerda bo'lsangiz ham musofirdamisiz o'zbekistondamisiz o'zbekistonni har bir qaysi chekkasida bo'lsangiz ham o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling unutmang biz yana uchrashamiz